Rossiyadagi pulni begona qilmaydigan hamyurtlarimiz diqqatiga. Siz uchun Abu Sahi magazini eng arzonlashtirilgan narxlarda 1000dan ortiq brend mahsulotlarini taklif qiladi. Smartfonlarni ishlab chiqaruvchidan birinchi qo'l bo'lgan Abu Sahi magazini barcha turdagi eng so'nggi modeldagi telefonlarni butun Rossiya bo'yicha eng arzonlashtirilgan narxda sizga taqdim qiladi. Xarid qilish yoki narxlarni bilish uchun Abu Sahi ilovasini Play Market yoki App Store'dan yuklab oling va magazinimizga tashrif buyuring. Assalomu alaykum, qadrdon muxlis. Siz bilan siz bilgan va kutgan kanal turfa olam. Xabaringiz bo'lsa, 16 aprel kuni Xitoy Xalq Respublikasi rahbari Si Szinpin Xitoy Xalq Ozodlik Armiyasi safini kengaytirish va jangovarlik sifatini oshirish maqsadida mamlakatdagi talabalarni ham armiya safida xizmat qilishga majbur etuvchi qarorga imzo chekdi. Undan oldin esa Si Szinpin Xitoy mudofa vaziriga amaliyotlarni bir chetga surib qo'yib haqiqiy erkakcha urushga tayyorgarlik ko'rishni buyurgan edi. Xitoy mudofa vaziri Li Shanfuni Vladimir Putin bilan uchrashuvi esa Bloomberg agentligiga ko'ra Si Szinpinni Oq uyga, xususan Baydenga so'nggi eng qo'rqinchli signal hisoblanadi. Bloomberg agentligini qayd qilishiga ko'ra, hozir xalqaro maydonda hali kuzatilmagan o'yinlar ketmoqda. Si Szinpin Xitoy mudofa vaziri Li Shanfuni Putin oldiga jo'natib, Baydenga ko'rib qo'y, agar Tayvanga yordam qo'lini cho'zsang, Ukrainani qonga botirish uchun Pekin Moskvaga u so'ragan barcha qurollarni beradi demoqchi bo'ldi va bu signal hatto sharpasevar Baydenni kallasiga ham allaqachon yetib bordi. Bloomberg agentligining xulosasiga ko'ra, yaqinda jahon tarixida insoniyat uchun juda yirik o'zgarish ro'y beradi. Bu jahon urushi bo'lishi mumkin. Boisi, Ukraina urushi bu yaqin 10 yoki 20 yillikda tugamaydi. Nega? Negaki Braziliya prezidenti Lula da Silva aytganiday, urushni to'xtatish uchun haqiqatdan urushga nuqta qo'yish haqida muzokara olib borish kerak bo'ladi. Ukraina atrofidagi davlatlar esa faqat bir narsa u ham bo'lsa, yangidan yangi qurollarni qayerdan topish va qachon kim qancha qurol yetkazib berish to'g'risida suhbatlashadi. Lula da Silvaga ko'ra, tinchlik haqida hozir Indoneziya, Xitoy, Hindiston, Braziliya va Eron kabi yirik davlatlar og'iz ochmoqda. Demak, o'sha davlatlarni bir joyga to'plab, bu urushni qanday qilib bo'lmasin to'xtatish kerak. Aks holda, Lula da Silvaga ko'ra, Ukraina urushi yangi jahon urushiga aylanishi turgan gap va bu safar u o'tgan safargi 2. jahon urushidan ko'ra ko'proq davlatni qamrab oladi. Bloomberg agentligini hali eslatganimizdek, xulosasiga ko'ra, Amerika Qo'shma Shtatlari hamma narsani boshlashga boshladi-yu, endi qanday to'xtatishni bilmayapti. To'g'rirog'i, agar to'xtatsa qo'rqoqqa va mag'lubga aylanib qolishini o'ylamoqda. Biroq Ukraina urushiga nuqta qo'yilmasa, xuddi mana shu urush Amerika Qo'shma Shtatlarini mayda-mayda davlatchalarga bo'lingan holda saqlanib qolishiga olib keladi. Negaki Ukrainaga parallel ravishda yaqinda Tayvan urushi boshlanadi. Bu urushga ham Amerika Qo'shma Shtatlari homiylik qiladi, bu sir emas. Washington esa bir paytning o'zida ikkita frontda urush olib borish imkoniyatiga ega emas. Pentagonning haqiqiy imkoniyatlarini mana dunyo Ukraina urushi davomida ko'rib bo'ldi. Shunday ekan, Bloomberg'ning nuqtali gapiga ko'ra, urushga yechimni Ukrainadan emas yoki unga yetib borayotgan qurollardan emas, balki Oq uy bilan Kremlning ichidan izlash kerak. Xitoyning signali bu borada Biden uchun so'nggi ko'rsatma va ogohlantirish bo'ladi. Agar uni Biden qabul qilmasa, keyin hech kim uchun ortga yo'l qolmaydi. Endi Pentagondan tarqalgan maxfiy ma'lumotlar haqida. Wall Street Journal'ga ko'ra, o'sha ma'lumotlarni birinchi bo'lib ingliz tilida Donbas Deushka Telegram kanalida Amerika Qo'shma Shtatlari dengiz qo'shinlari sobiq zobiti, ya'ni ofitseri Sara Bills e'lon qilgan. Sara Billsni bildirishiga ko'ra, bu kanalni 15 nafarga yaqin kishi yuritgan va 65 ming doimiy obunachiga ega bo'lgan. Wall Street Journal'ni bildirishiga ko'ra, maxfiy hujjatlarga ko'ra, Ukraina Rossiyani vayron qiluvchi kontrhujumga 30 aprel kuni start berish
kerak edi. Ammo endi bu hujum sanasi o'zgarishi aniq. Shu yerda bir savol tug'iladi. Sal oldinroq Qo'shma Shtatlar hukumatı Pentagondan o'g'irlanib boshqor qilingan hujjatlar uchun bir harbiyni nomiga qamoqqa oldi. Respublikachilar partiyasidan Congresswoman Marjorie Taylor Greene'ga ko'ra, dunyo oq uyini sirklaridan charchab bo'ldi. Congresswoman Greene'ga ko'ra, aybni maxfiy hujjatlarni tarqatgan umuman past lavozimli harbiydan emas, balki Ukrainaga samolyot qurol va millionlab o'qlarni jo'natib odamlarni o'limiga sabab bo'layotgan tepada o'tirganlardan izlash qolaversa, o'sha tepada o'tirganlarni hibsga olish zarur. Bizningcha shu yerda Congresswoman Marjorie Taylor Greene haq. Voqealar rivojini birgalikda kuzatamiz. Turfa olam bilan qoling. Siz kutgan kerakli ma'lumotlar hali oldinda.